Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Marhamat, ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib oling. Bugungi mavzu kirish geografiya nimani o'rganadi deb nomlanadi. Bugungi mavzuda siz geografiya fani qanday fan ekanligi, geografiya atamasining ma'nosi, uning ikki asosiy yo'nalishlari haqida bilib olasiz. Boshlang'ich sinfda siz tabiatshunoslik fanini o'rgangansiz. Tabiatshunoslik fanida siz butun yer shari tabiatini, quyosh, oy, yulduzlar, sayyoralar haqida, O'zbekistonning viloyatlari haqidagi bilimlarga ega bo'lgansiz. Bu o'quv yilidagi geografiya fani aynan mana shu tabiatshunoslik fanining davomi hisoblanadi. Har bir dars darslik yordamida o'rganiladi. Bugungi darsimizni ham aynan geografiya darsligi bilan tanishishdan boshlaymiz. Bu o'quv yilida siz geografiya fanini yangi nashr etilgan mana bu darslik orqali o'rganasiz. Darsligimiz mualliflari Botiq Komol G'ulomov, Rustam Qurbaniyozov, Muhriddin Avezov hamda Nozima Saidovalar. Darslik bilan birga sizga o'quv atlasi va yozuvsiz xarita kerak bo'ladi. Shu bilan birga yozuvsiz xarita bilan foydalanish uchun rangli qalamlar, rangli ruchkalar ham tayyorlashni unutmang. Mavzu bo'yicha olgan bilimlaringizni, topshiriqlarni umumiy katak daftarga yozib borasiz va albatta 12 varaqli ob-havoni kuzatish daftari ham sizga kerak bo'ladi. Bu fanni chuqurroq o'rganish uchun har bir xonadonda dunyoning siyosiy va tabiiy xaritalari bo'lishi ayni muddao. Chunki bu xaritalar yordamida siz butun yer sharidagi geografik obyektlarni o'rganishingiz mumkin. Geografiya juda qiziqarli fan. Kundalik hayotimizdagi har bir tabiiy hodisalarga aynan geografiya fani javob beradi. Ertalab uyg'onganingizda ko'zingizni ochib, tashqariga qarab, bugun ob-havo qanday ekan deb qarashingizni o'zi yo'q, bu geografiya. Geografiya fani atrofimizdagi butun borliq, tabiat, quyosh, yulduzlar, oy, sayyoralar, tabiatdagi barcha tabiiy jarayonlarning sabablarini tushuntirib beradi. Hatto buyuk allomalarimiz ham geografiya faniga qiziqishgan. Ular o'zlari yashab turgan joy tabiatini o'rganib, qimmatli ma'lumotlar qoldirishgan. Siz ham aziz bolajonlar, ajdodlarimizga munosib voris bo'ling va geografiya fanini qunt bilan o'rganing. Darslikning ikkinchi sahifasida mana bu shartli belgilar bor. Bu bolaki sayyoh juda ko'p joylarni kezib chiqqan va u sizga har bir mavzuda savol va topshiriqlar berib boradi. Siz bu topshiriqlarni bajarish orqali bu bolakay kabi bilag'on bo'lasiz degan umiddaman. O'quvchi qiz esa tayin so'z va tushunchalarni eslatib o'tadi. Ularning ma'nolarini siz mana bu darsligingiz oxiridagi tayin so'z va tushunchalar izohli lug'atidan o'rganib olishingiz mumkin. Laylakvoy esa dunyo bo'ylab sayohat qilgan va u mavzu bo'yicha sizga qiziqarli ma'lumotlarni keltirib o'tadi. Mana bu QR kodi esa darslikdagi 17 mavzuga qo'yilgan bo'lib, siz uni zamonaviy telefoningizda skaner qilish orqali bu mavzularga doir qo'shimcha internet ma'lumotlarini, video darslarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak, aziz bolajonlar, bugungi mavzuimizda siz geografiya, geograf, yer, tabiiy geografiya, ijtimoiy iqtisodiy geografiya hamda tabiatni muhofaza qilish terminlari bilan tanishasiz. Geografiya juda qadimgi fan. Bu fanni qadimgi Yunon olimi Eratosfen kitob yozib, uni geografika deb atagan. Miloddan avvalgi 276-194 yillarda yashab ijod etgan Eratosfen yerning kattaligini ancha aniq o'lchagan. U matematik geografiyaga asos solgan. Eratosfen dunyoning ilk xaritasini tuzgan. Bu xarita bilan siz keyingi mavzularda to'liqroq tanishib chiqasiz. Eratosfen birinchi bo'lib yer meridiani yoyining uzunligini hisoblagan. U fanga geografiya, kenglik, uzunlik tushunchalarini kiritgan. Eratosfen asarlarining ayrimlari bizgacha saqlanib qolgan. Xo'sh, geografiya o'zi qanday fan? Bu so'zning ma'nosi nima?
Ge yunonca yer degan ma'noni anglatadi. Grafo esa yozaman. Demak, geografiya yerning tasviri, yerni tasvirlab yozaman degan ma'nolarni anglatadi. Bu atamani albatta yozib yod olishingiz kerak. Geografiya yer yuzasining tabiati, aholisi, uning xo'jaligini, insonning tabiatdan foydalanishi va uni muhofaza qilish masalalarini o'rganadigan fandir. Geografiya bilan shug'ullanadigan kishilarni geograflar deb ataymiz. Bu ham ikkinchi atamamiz. Uning ma'nosini bilib oling. Uzoq vaqtgacha geograflar yer yuzi tabiatini, aholisini, mamlakatlarning xo'jaligini tasvirlab yozish bilan shug'ullanib kelishdi. Geograf sayyohlar yangi yerlarni, dengiz va okeanlarni kashf qilishdi. Biroq yer yuzini tasvirlash, sayyoramizning kattaligini aniqlash, xaritasini tuzish uchun bir necha ming yillar kerak bo'lgan. Bir necha yillar mobaynida geografiya ikkita yirik tarmoqqa bo'lindi. Ulardan biri tabiiy geografiya, ikkinchisi ijtimoiy, iqtisodiy geografiya. Bu o'quv yilida siz bilan tabiiy geografiya boshlang'ich kursini o'rganamiz. Tabiiy geografiya yer yuzi tabiatining holati, uning o'zgarishi, ro'y beradigan tabiiy hodisalarni, tabiatdan foydalanganda nimalarga e'tibor berish kerakligini o'rgatadi. Tabiatni tashkil etadigan suv, havo, tuproq, tog' jinslari, o'simlik hamda hayvonot olamlari tabiat komponentlarini tashkil etadi va ular bir-biri bilan o'zaro chambarchas bog'langan. Ijtimoiy iqtisodiy geografiya esa aholini va uning xo'jalik faoliyatini o'rganadi. Ijtimoiy iqtisodiy geografiya tabiat bilan aholi o'rtasidagi bog'liqlikni, aholini tabiatdan qanday foydalanishi, unda nimalarga e'tibor berish kerakligini, aholining xo'jalik faoliyati, sanoat, qishloq xo'jaligini o'rganadigan fandir. Inson yashashi uchun zarur bo'lgan hamma narsani tabiatdan oladi. Havo va suvni, oziq-ovqat, foydali qazilmalarni tabiatdan olib foydalanadi. Uy-joylar, zavodlar, shaharlar quradi, konlar qazidi, g'alla, paxta ekadi, bog'roqlar barpo etadi. Inson tabiat bilan doimo o'zaro bog'langan. Tabiat boyliklaridan unumli foydalanish, uni asrab avaylash uchun esa albatta geografiya fanini yaxshi o'rganish zarur. Tabiiy geografiya yer yuzi yoki uni biror joyi tabiatiga ta'rif berish bilan chegaralanib qolmaydi. Tabiiy geografiya sayyoramiz tabiatining nima uchun xilma-xil ekanligi sababini tushunishga sizga yordam beradi. Masalan, cho'l zonasida nima uchun yog'ingarchilik kamligi, baland tog'li hududlarda esa yog'in ko'p bo'lish sabablarini tushuntiradi. Tog'lar ustida nima uchun qorlar jazirama yozda ham erimaslik sabablarini, ayrim joylarda yil bo'yi ob-havo bir xil bo'lishi, faqat yoz fasli yoki faqat qish fasli bo'lishini, ba'zi joylarda esa yilning 4ta fasli aniq namoyon bo'lish sabablarini tabiiy geografiya tushuntirib beradi. Ushbu qo'lingizdagi darslik 7 bobdan iborat bo'lib, har bir bobda muayyan bilimlarni egallab borasiz. Geografik xaritalar bobini o'qiganingizda globus va xaritada yer yuzasining katta qismlari qanday qilib tasvirlanishini o'rganib olasiz. Ulardan qanday foydalanish mumkin degan savollarga javob olasiz. Geografiya faqat nima, qayerda, qachon degan savollarga emas, balki nima sodir bo'ldi, qayerda sodir bo'ldi, nima sababdan sodir bo'ldi va buning natijasida nimalar bo'lishi mumkinligi haqidagi savollarga ham javob beradi. Har bir inson o'zi yashab turgan joy tabiatini asrab avaylashi, o'simliklar, hayvonlarga ozor bermasligi, atrofga chiqindilar tashlamasligi kerak. Hatto O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida ham shunday deyilgan. Fuqarolar atrof tabiiy muhitga ehtiyotkorona munosabatda bo'lishga majburdirlar. Bu Konstitutsiyamizning 50-moddasida qayd etilgan. Konstitutsiyasining 55-moddasida esa shunday deyilgan.
Yer, yer osti boyliklari, suv, o'simlik va hayvonot dunyosi hamda boshqa tabiiy zaxiralar umummilliy boylikdir. Ulardan oqilona foydalanish zarur va ular tabiat muhofazasidadir. Hatto aziz bolajonlar, hadis sharifda ham shunday deyilgan: "Sen ekkan daraxtning mevasini sen yemasang, kelgusi avlodlaring iste'mol qiladi. Buning savobi esa ulug'dir." Siz ham aziz bolajonlar, bu fanni chuqur o'rganib, atrofga, tabiatga oqilona munosabatda bo'lishingiz kerak. Yuqorida aytganimdek, siz alohida ob-havoni kuzatish daftari tutishingiz kerak va daftarning birinchi betiga mana bu ob-havoni kuzatish shartli belgilarini yozib qo'yishingiz kerak va ularni yod oling. Hamda daftarning ikkinchi betiga esa bugungi sanadan boshlab ob-havoni kuzatish daftarini tuting. Siz bu daftarni to'ldirish mobaynida yuqoridagi ob-havoni kuzatish belgilaridan foydalaning. Mana bu topshiriq orqali esa shu belgilarni qanday yod olganligingizni tekshirib ko'rishingiz mumkin. Ob-havoni kuzatish daftarini tutishingiz keyingi mavzularni chuqur o'rganishingizga yordam beradi. Mana aziz bolajonlar, bugun siz bilan geografiya fani qanday ikki yirik tarmoqqa bo'linishini o'rgandik. Qani, qanday ikki tarmoqqa bo'linar ekan? Menimcha hech qiynalmasdan siz bu tarmoqlar tabiiy geografiya va ijtimoiy iqtisodiy geografiya ekanligini darhol topdingiz. Demak, aziz bolajonlar, bugungi mavzuda siz geografiya fandan yangi nashr etilgan darslik, geografiya fanining asoschilaridan biri bo'lgan Eratosfen kim ekanligi, geografiya so'zining ma'nosi bilan tanishdingiz hamda uning ikki asosiy yo'nalishlardan biri bo'lgan tabiiy geografiya nimani o'rganishi haqidagi bilimlarga ega bo'ldingiz va ob-havoni kuzatish daftarini qanday to'ldirishni bilib oldingiz. Aziz bolajonlar, bugungi mavzuni yaxshi o'zlashtirgan bo'lsangiz, quyidagi topshiriqlarga javob bering. Darslikdagi birinchi mavzuni diqqat bilan o'qib chiqing va 5-sahifadagi savollarga javob yozing va albatta ob-havoni kuzatish daftarini to'ldirib boring. Endi quyidagi topshiriqni bajaring. Quyidagi 4 geografik atamaga ta'rif yozing. Bular geografiya, geograflar, tabiiy geografiya va ijtimoiy iqtisodiy geografiya. Bu atamalarga hech qiynalmasdan javob yozasiz degan umiddaman. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling. Salom o'g'lim. Men Al-Xorazmiyman. Bugun biz foydalanayotgan shu ajoyib raqamli texnologiyalarni ko'ryapsanmi? Bu nima anglatadi? Hozir men senga bir narsa ko'rsataman. Barchasi bir necha yuz yillar avval shu yerda boshlangan edi. Men yashagan va algoritmlar haqidagi fanga asos solgan hamda nolni kundalik hayotimizga olib kirgan sevimli o'zbek zaminida. Va bugun o'g'lim, biz texnologik qurilmalar, mashina va dasturlar hayotimizni boshqarayotgan hamda bu almashtirib bo'lmas holga aylangan davrda yashamoqdamiz. Ularning barchasi mana shu yerda dunyo yuzini ko'rgan algoritm tamoyillari asosida ishlovchi kompyuter dasturlaridan foydalanadi. Endi esa o'g'lim, yangi Xorazmiy bo'lish
va qachonlardir biz shu yerda boshlab bergan nufuzni qaytarish hamda dunyoni boshqarish navbati seniki. U shu yerda boshlangan va biz uni o'z uyimizga qaytaramiz. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Ta'tillarni yaxshi o'tkazdingizmi? Sizlar bilan yana ko'rishib turganimdan juda xursandman. Mana bugun esa birinchi sizlar bilan mashg'ulotimizni boshlaymiz. Mashg'ulotni boshlashdan oldin sizlarni Mustaqilligimiz bayrami va yangi o'quv yili bilan tabriklamoqchiman. Sizga a'lo baholarda o'qishingizga tilakdoshman. Qani bo'lmasa mashg'ulotimizni boshladik. Bugungi mavzumiz sizlar bilan orkestr va o'zbek xalq cholg'ulari orkestri turlari bilan tanishamiz. Aziz o'quvchilar, bayram munosabati bilan keling. Bugungi mashg'ulotimizni sizlar bilan O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi bilan tanishishdan boshlaymiz. Bu albatta sizlarga bog'cha yoshidan tanish. Lekin sizlar bilan mana darsligimizga e'tibor bersangiz, albatta darslik ruchka qalamlaringiz tayyor deb o'ylayman. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi avvalambor qachon qabul qilingan va uning ijodkorlari kim? To'g'ri, Abdulla Oripov she'ri, Mutal Burxonov musiqasi. Demak, 1992-yil 10-dekabrda qabul qilingan ekan-a. Bo'lmasam, so'zlarga e'tibor beramiz. Bandlariga 1-bandi Sir quyosh, Xur o'lkam, Elga baxt najot, Sen o'zing do'stlarga yo'ldosh mehribon, Yashnagay to abad ilmu fan ijod, Shuhrating porlasin toki bor jahon. Aziz o'quvchilar, odatdagidek qo'shiq kuylashdan oldin biz nima qilar edik? Albatta, ovozlarimizni sozlab olamiz. Marhamat. Madhiyamiz qaysi tonallikda yozilgan ekan? E'tibor beringchi, darslikka qarang. Fa diyez belgisini ko'rdingizmi? Skripka kalit oldida fa diyez belgisi, demak bu sol major tonalligidan dalolat beradi. Qo'shig'imizning oxiriga tovushiga e'tibor bering. Sol notasidan yakunlangan. Tonika sol, fa diyez bo'lsa, demak bu sol major tonalligida yozilgan bo'ladi. Ovozlarimizni sozlab olamiz. Sol, mi, do, re, mi, fa, sol, mi, do tovushga ovozlarimizni sozlaymiz. Marhamat, tekis o'tirib olamiz. Nafas. Sol, mi, do, re, mi, fa, sol, mi, do. Birgalikda sol, mi, do, re, mi, fa, sol, mi, do. Sol, mi, do, re, mi, fa, sol, mi, do. Sol, mi, do, re, mi, fa, sol, mi, do. Sol, mi, do, re, mi, fa, sol, mi, do. Sol, mi, do, re, mi, fa, sol, mi, do. Sol, mi, do, re, mi, fa, sol, mi, do. Barakalla. Ana ozgina bo'lsa ham ovozlarimizni sozlab oldik-a. Aziz o'quvchilar, sizga qulay bo'lishi uchun yuqori notalarni kuylash oson bo'lishi uchun sol majordan re majorga, ya'ni 2,5 ton pastga o'giraman. O'rganib bo'lganimizdan so'ng sol majorda yana kuylayveramiz. Marhamat. Ser quyosh, xur o'lkam, elga baxt najot. Birgalikda Sir quyosh, xur o'lkam, elga baxt najot. Barakalla, juda chiroyli kuylaganga o'xshaysiz. Sen o'zing do'stlarga yo'ldosh mehribon, mehribon. Barakalla, qani birgalikda kuylab ko'ramiz. Yana boshidan, bu sizlarga tanish. Marhamat, boshidan yana 2-bandini ham, 2-qatorni ham qo'shib kuylaymiz. Sir quyosh, xur o'lkam, elga baxt najot. Sen o'zing do'stlarga yo'ldosh, mehribon, mehribon.
hali dinamik belgilariga ham e'tibor beryapsizmi? Demak, tovush yuqoriga ko'tarilgan sari crescendo, forte belgilari ishlatiladi. Qani keyingi so'zlariga e'tibor bering. Yashnagay to abad ilmu fan ijod. Yumshoqroq kuylaymiz. Yashnagay to abad ilmu fan ijod. Yana bir marta. Yashnagay to abad ilmu fan ijod. Davomi. Shuhrating porlasin toki bor jahon. Barakalla, so'ng naqoratga o'tamiz. Yashnagay birgalikda boshlaymiz. 3-chi qator. Yashnagay to abad ilmu fan ijod. Shuhrating porlasin toki bor jahon. Naqorat so'zlarga e'tibor bering. Oltin bu vodiylar. Barakalla, nafas olishimiz kerak, to'g'ri. Qani boshladik? Oltin bu vodiylar. Davomi? Jon O'zbekiston. Barakalla, ajdodlar mardona ruhi senga yor. Tantanavor. E'tibor berdingiz-a, tantanavor kuylaymiz. Ana endi shu yergacha o'rganib oldik. Hozir sizlar bilan video lavha orqali birgalikda kuylasak bo'ladi. Endi siz albatta 5-sinfda 5 yildan beri bu madhiyamizni o'rganib kelyapsiz. Qani endi birgalikda kuylab ko'ramiz-a? E'tibor bering, ijodkorlariga ham. Qani bular kimdi? Tasvirdagilar kimlar ekan? Abdulla Oripov shoir va kompozitor Mutal Burxonov. Diqqat e'tibor beramiz va birgalikda kuylashga harakat qilamiz. Yosh hur o'lkam elga baxtnajon. Aziz o'quvchilar, madhiyani ham birgalikda kuylab oldik-a.
Qarang, qanday tantana bor, qanday jarangdor. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, hozirgi madhiyamizni qanday jamoa ijro etdi? Eslab ko'ringchi, sizga bu kichik sinflardan tanish bo'lish kerak. Albatta, simfonik orkestr, xor jamoasi va e'tibor bergan bo'lsangiz, bizni estrada yulduzlarimiz kuylashdi. Bu madhiyani va bolalar xori va aralash xor ijro etdi. Mana bugungi mavzumiz ham siz bilan orkestr haqida bo'ladi mavzumiz. Orkestr o'zi nima edi, qani eslab ko'ringchi? Orkestr bu turli cholg'uvchilar guruhidan tuzilgan katta jamoa. Eslab qoling, turli cholg'uvchilar guruhidan tuzilgan katta jamoaga orkestr deb ataymiz. Orkestrning oddiy ansambldan farqi uning soni jihatidan ko'pligi. Demak, ana endi orkestr turlari bilan tanishib olamiz. Orkestr turlari juda ko'p. Sizlarga hozir taniqli bo'lganlarini asosiylari bilan tanishtiraman. Demak, simfonik orkestr hozirgi ko'rib turganingizdek damli cholg'ular orkestri, ya'ni damli cholg'ulardan tuzilgan bo'ladi bularda. Torli cholg'ular orkestri, ya'ni torli cholg'ularning o'zidan tashkil topgan orkestr bu. Estrada orkestri bu sizga juda tanish, ya'ni elektron cholg'ular, estrada cholg'ulari jamoasi bilan tuzilgan orkestr bu. Mana endi bu bizning O'zbek xalq cholg'ulari orkestri. Sizlar bilan bugun tanishmoqchi bo'lganmiz ham mana shu O'zbek xalq cholg'ulari orkestri. O'zbek xalq cholg'ulari orkestri deganda siz o'zi tushunarli bo'lib turibdi. O'zbek xalq cholg'ulari, demak, qanday cholg'ulardan tuzilgan bo'ladi? To'g'ri, milliy cholg'ularimiz, ya'ni O'zbek cholg'ulari. Aziz o'quvchilar, mana bugun sizlar bilan O'zbek xalq cholg'ulari orkestrini damli cholg'ular guruhi bilan tanishamiz. O'zbek xalq cholg'ulari orkestri 5 guruhdan iborat bo'lib, birinchi guruhi damli cholg'ular. Mana bunga e'tibor bering, qanday cholg'ular kirar ekan? Kichik nay, surnay, qo'shnay, nay. Ba'zida karnay ham tantanavor kayfiyat bag'ishlash uchun qo'llaniladi. Eslab qoldingizmi? Demak, O'zbek xalq cholg'ulari orkestri 5 guruhdan tuziladi. Mana bu sizlar ko'rib turganingiz damli cholg'ular. Ana endi mavzumizni mustahkamlab olamiz. Qani orkestr bu qanday jamoa ekan? O'zingiz uchun yozib boring. Ikkinchi savolimiz, O'zbek xalq cholg'ulari orkestri nechinchi yilda tashkil topgan? Xo'p, 3-chi savol, O'zbek xalq cholg'ulari orkestri necha guruhdan iborat? 3-chi savol, puflab chalinadigan cholg'ulardan tuzilgan orkestr qanday orkestr deyiladi? Yozib boring. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi qachon qabul qilingan? Nechinchi yilda, ya'ni sanalarini bilishingiz kerak. Yozib oldingizmi? Ana endi bo'lmasam javoblaringizni tekshirib ko'ramiz. Qani, to'g'rimikan? Orkestr bu turli cholg'uvchilar guruhidan tuzilgan katta jamoa. O'zbek xalq cholg'ulari orkestri 1936-yilda tashkil topgan. O'zbek xalq cholg'ulari orkestri 5 guruhdan iborat. Puflab chalinadigan cholg'ulardan tuzilgan orkestr damli cholg'ulari orkestri deyiladi. Barakalla. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi 10 dekabr 1992-yilda qabul qilingan. Men o'ylaymanki, siz javoblarni juda to'g'ri topdingiz. Siz hammangiz a'lo bahoga arziydigan o'quvchilarsiz deb o'ylayman. Ana endi mustaqil bajaradigan vazifalarimiz bilan tanishib olamiz. Demak, siz qancha ko'p ma'lumot topsangiz, demak, shunchalik sizga barakalla deyman. Bu yerda sanab ko'ramiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta belgi turibdi. Siz xohlasangiz qo'shimcha ma'lumotlar to'plab 10 tagacha yana ma'lumot berishingiz mumkin. Albatta o'ylaymanki, ustozlaringiz buni baholay olishadi. Bugungi mavzumiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, demak, sizlardan keyingi darsda uchrashguncha yana xayrlashib qolaman. Yaxshi tayyorlanib, faqat 5 baholar olishingizga tilakdoshman. Keyingi safar uchrashguncha, xayr aziz o'quvchilar.
harakatlar strategiyasi haqida nimalarni bilishimiz kerak? O'zbekistonni rivojlantirishning yo'l xaritasini ko'z oldingizga keltiring. Bilasizki, yo'l xaritasi manzil va maqsadga olib boruvchi reja degan. 2017 yilda siz va bizning vatanimiz O'zbekiston o'zi uchun 5 yillik rivojlanish xaritasini tuzib oldi. Unda 5ta bosqich va 5ta yo'nalish bor. Bu ulkan rejalar xaritasi 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi deb ataladi. Agar harakatlar strategiyasini bir necha yillik bosh reja deb hisoblasak, har yili unga muvofiq davlat dasturi qabul qilinadi. 2017 yil xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili bo'lgan. Prezident virtual qabulxonasi haqida eshitgansiz. Ana shu portal orqali million aholining murojaatlari o'rganildi. Xalq qabulxonalarida odamlar tashvishlariga quloq tutildi. Ularning muammolariga yechim topildi. Ushbu yilda tushgan murojaatlar va takliflardan kelib chiqqan holda 2018 yil faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb nomlandi. Harakatlar strategiyasi asosida barcha yo'nalishlarga zamonaviy ilm-fan yutuqlari, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni joriy etishga, tadbirkorlar va tashabbuskorlarni qo'llab-quvvatlashga e'tibor kuchaydi. Biz hozir harakatlar strategiyasining 3-chi yili, ya'ni 3-chi bosqichidamiz. Investitsiya taraqqiyot va iqtisodiyotning qon tomiri. Shuni inobatga olgan holda, bu yil esa faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yili deb nomlandi va harakatlar strategiyasiga muvofiq davlat dasturi amalga oshirilmoqda. Bilasizmi, mustaqillik yillarida O'zbekiston iqtisodiyotiga 100 milliard AQSh dollariga yaqin miqdordagi xorijiy investitsiyalar kiritilgan. Birgina o'tgan 2018 yilda esa 50 milliard AQSh dollariga teng investitsiyaviy kelishuvlarga erishildi. Bu raqamlar strategiya doirasidagi ishlarning haqiqiy ko'lamini yanada yaqqol ifodalaydi. Investitsiyaning kirib kelishi o'z-o'zidan ijtimoiy sohani ham rivojlanishiga hissa qo'shadi. Bugungi kunda yurtimizda chet el investitsiyalari hisobidan qiymati 23 milliard AQSh dollari miqdordagi iqtisodiyotning turli sohalarini rivojlantirishga qaratilgan 500 ga yaqin loyiha amalga oshirilmoqda. Xo'sh, harakatlar strategiyasidagi 5ta asosiy yo'nalish nimalardan iborat va bu siz o'quvchilarning hayotida, oilasida qanday aks etadi? Masalan, siz ukangiz zamonaviy bog'chaga borishini, o'zingiz sharoitlari a'lo, ta'lim sifati yuqori bo'lgan maktab, kollej, litseyda o'qishni, ota-onangiz o'z ish joyiga ega bo'lib, yaxshi maosh olishini, qulay va zamonaviy uyda oilangiz bilan tinch va baxtli yashashni istaysiz albatta. Shuningdek, kelajakda O'zbekistonimiz dunyodagi rivojlangan mamlakatga aylanishni xohlaysiz. Bular amalga oshishi uchun davlat tashkilotlari doimiy ravishda kerakli qarorlar chiqarish lozim. Moliya idoralari katta mablag'lar yo'naltirish kerak. Qo'shni mamlakatlar bilan do'stlik, savdo aloqalarini yaxshilash darkor. Harakatlar strategiyasi mana shu maqsadlar amalga oshishi uchun xizmat qiladi. Rivojlanish xaritasi, ya'ni harakatlar strategiyasining 5ta yo'nalishiga diqqat qiling. Birinchi ustun moviy rangda va bu yo'nalish davlat va jamiyat qurilishini takomillashtirish deb ataladi. Bilsangiz, moviy rang osmon va toza suv ramzi. Buyuk Amir Temur bobomiz davlatining bayrog'i ham moviy rangda bo'lgan. Ikkinchi ustun esa siyoh rang. Psixologiyada bu rang or-nomus, qonun ustuvorligi degan tushunchani anglatadi. Yo'nalish nomi ham shunga muvofiq. Qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloq qilish deb nomlangan. 3-chi ustun sariq tillarang. O'z-o'zidan tushungandirsiz. Tillarang kuch, qudrat va boylik ramzi. Axir mamlakat taraqqiyoti iqtisod rivojisiz bo'larmi? Shuning uchun bu yo'nalish iqtisodiyotni rivojlantirish va liberallashtirish deb ataladi. Tomirimizda oqayotgan hayot ramzi, qizil rang esa harakatlar strategiyasining 4-chi yo'nalishini ifodalaydi. Bunda odamlar hayotini yaxshilash maqsadi bor. Shuning uchun ham bu ustunga ijtimoiy sohani rivojlantirish deb nom berilgan. Va nihoyat,
5-chi ustun oq rangda. Unda do'stlik, tinchlik va soflikka intilishni ko'rasiz. Bu so'nggi yo'nalish xavfsizlik, diniy bag'rikenglik va millatlararo totuvlik, o'zaro manfaatli va amaliy tashqi siyosat deb ataladi. Mana endi siz harakatlar strategiyasining yo'nalishlari bilan tanishib oldingiz. Keling endi ijtimoiy sohani rivojlantirish yo'nalishida ta'lim va fan sohasini rivojlantirishga qaratilgan islohotlarga quloq tutamiz. Zero ta'lim sohasidagi amalga oshirilgan tub o'zgarishlardan xabardor bo'lish siz bosib o'tayotgan ta'lim zinapoyalarida keyingi qadamni qo'yishga o'ziga xos yo'llanma bo'ladi. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Tasviriy san'at fani darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuimiz tasviriy san'atning ifodaviy vositalari. Tasviriy san'atning ifodaviy vositalari kompozitsiya, chiziq, dog', rang, shakl, fazo va fakturalarni tashkil qiladi. Shuningdek, taniqli yirik musavvirlar asarlarining tahlili va ular rang tasvir, grafika, haykaltaroshlik, san'atshunoslik asoslari bo'limlari orqali amalga oshiriladi. Aziz o'quvchilar, tasviriy san'at necha turga bo'linadi? Juda ham to'g'ri. Tasviriy san'at 3 turga bo'linadi. Bular grafika, rang tasvir va haykaltaroshlik. Tasviriy san'atning ifodaviy vositalarining eng asosi ranglar hisoblanadi. Chunki rassomlar ranglar orqali bizga chiroyli asarlarni ifodalab beradilar. Mana quyida sizga aziz o'quvchilar ranglar halqasi berilgan va ranglar halqasining markazida asosiy 3 rang berilgan. Bular sariq, qizil va ko'k rang va qolgan ranglar esa xosiyla ranglar deyiladi. Demak, tasviriy san'atda ranglar doirasi 2ga bo'linadi. Bular iliq ranglar va sovuq ranglar. Iliq ranglarga sariq, pushti, zarg'aldoq, qizil ranglar kiradi. Iliq ranglar quyosh va olov ranglarini eslatadi. Va namuna sifatida sizlarga tabiat manzarasi berilgan, bular iliq rangda ishlangan. Sovuq ranglarga esa to'q ko'k, ko'k, binafsha, moviy, yashil ranglar kiradi. Sovuq ranglar bizga ko'proq muzni, suvni qorni eslatadi. Mana sizlarga namuna sifatida qish manzarasi berilgan va bular sovuq ranglarda ishlangan. Rassom o'zining g'oyasini, kayfiyatini, his-hayajonini, xursandchiligi va tushkunligini ranglar jilosi orqali bizga yetkazib beradi. Mana quyidagi asarlarni ko'rishingiz mumkin. Me'moriy manzara asari va Nikolay Qaraxanning Oltin ko'z asari. Asarni tahlil qilsangiz aziz o'quvchilar, mahobatli tog'lar, kuz fasli juda ham mohirona ishlangan. Grafika. Grafikada biz oq va qora ranglarda ishlaymiz. Grafikada ifodaviy vositalari bu oddiy qora qalam va tushdir. Mana namunalarni ko'rishingiz mumkin. Demak, qora qalamda shtrix orqali ishlaymiz. Shtrix ko'p qirrali umumiy chiziqlarning yig'indisi bo'lib, ularning yo'naltirib tasvirlanishi buyumning shakliga va katta-kichikligiga bog'liqdir. Demak, chiroyli tasviriy san'at asarlarini oddiy qora qalamda ham yaratish mumkin. Haykaltaroshlik turi. Haykaltaroshlik asar yaratishda asosiy vosita sifatida hajm, plastika, material, fakturadan foydalaniladi. Haykaltaroshlikda asosiy ifodaviy vosita uning hajmi hisoblanadi. Mana quyida siz namunalarni ko'rib turibsiz. Ilhom Jabborovning Amir Temur haykali va Jaloliddin Mirtojiyevning G'afur G'ulom haykalidir. Bular mahobatli haykaltaroshlikka kiradi. Amaliy san'atning ifodaviy vositalarining xususiyatlariga qarab turlicha bo'ladi. Amaliy san'atda ritm, simetriya, shakl varanglardan asosiy tasviriy vosita sifatida foydalaniladi. Amaliy san'atga bir necha san'at turlari kiradi.
va bularning asosini naqsh tashkil etadi. Naqqoshlikda esa asosiy ifodaviy vosita sifatida rang muhim rol o'ynaydi. Yog'och o'ymakorligida asosiy ifodaviy vosita yog'ochdir. Yog'och o'ymakorligida ritm, aniqlik, zebolilik va jozibadorlikka erishishga yordam beradi. Demak, bu yerda ham ritm va simetriya asosiy vazifani bajaradi. Misgarlikda sariq va qizil mismetallar asosiy ifodaviy vosita hisoblanadi. Kulolchilik san'atining asosiy ifodaviy vositasi bu loydir. Kulolchilik san'atiga sopol va chinni idishlar, shuningdek, loydan ishlangan o'yinchoqlar kiradi. Mana aziz o'quvchilar, namunalarni ko'rib turibsiz. Sopoldan yasalgan milliy idish tovoqlarimiz. Kashtachilikda ipak iplar, zardo'zlikda esa baxmal bilan zar iplardan asosiy tasviriy vosita sifatida foydalanadi. Ularning barchasi uchun xos bo'lgan asosiy vosita bu kompozitsiyadir. Aziz o'quvchilar, biz sizlar bilan avvalgi sinflarda ham naqsh kompozitsiyasini ishlaganmiz. Demak, bu yerda ham mana ko'rib turibsiz, bir-birini takrorlamaydigan naqsh kompozitsiyalari berilgan. Va yana eng chiroyli san'at turlaridan dizayn san'atidir. Dizayn chizma, rasm, loyiha degan ma'noni bildiradi. Dizayn san'ati o'z navbatida 3 turga bo'linadi. Bular me'morlik dizayni, sanoat dizayni va nashriyot dizaynidir. Dizayn san'atining maqsadi bu go'zal shakllar, qulay va chiroyli buyumlarni yaratishdan iboratdir. Mana quyida aziz o'quvchilar, dizayn san'at turlari namunalarini ko'rib turibsiz. Me'morlik dizayni, sanoat dizayni va nashriyot dizayni namunalari. Mana aziz o'quvchilar, sizlar bilan biz bugun tasviriy san'atning ifodaviy vositalari haqida suhbatlashdik. Tasviriy san'atning ifodaviy vositalaridan biri ranglar jilosi ekan. Ana endi keling, biz bugun amaliy ishimizda ranglar jilosi mashqini bajaramiz. Aziz o'quvchilar, ish stolingizni tayyorlab oldingizmi? Unday bo'lsa boshlaymiz. Aziz o'quvchilar, amaliy ish jarayonimizda texnika xavfsizlik qoidalariga va sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qiling. Va albatta yoningizga bir marta ishlatiladigan dastirmolcha ham qo'yib qo'ying. Ana endi biz xovosharlarni qog'ozimizga joylashtirishni boshlaymiz. Albom varog'ingizga xovosharlarini o'zingiz istagan holatda kompozitsiya ishlashingiz mumkin. Men esa tasviriy san'atning 3 ta asosiy rangini hisobga olgan holda 3 ta xovosharni chizaman. A4 formatga katta kichikligiga qarab 3 ta sharni joylashtirib oling. Aziz o'quvchilar, sharlarimizning shakli qanday shakl? To'g'ri, sharlarimizning shakli geometrik shakllardan aylanani eslatadi. Xohlasangiz cho'zinchoqroq oval shaklida ham ishlashingiz mumkin. Havo sharlari har xil shaklda bo'ladi. Ana endi komponovkani qilib oldik. Va sharlarimizni boylog'ich qismini chizib olamiz. Sharlarimizning boylog'ich qismi uch burchak shaklida bo'ladi. Va boylog'ichlarni ham chizamiz. Qalam tasvirimiz tayyor bo'ldi. Ana endi biz tasvirni bo'yashga tayyorlaymiz. Ortiqcha yordam chiziqlarni o'chirib tashlaymiz. Aziz o'quvchilar, chizish jarayonida qalamni botirib chizmang. Va tozalikka rioya qiling. Mana qalamlarni chizig'ini och qilib o'chirib oldik va tasvirni bo'yashga tayyorlaymiz. Mo'y qalamni tanlashda aziz o'quvchilar, qog'ozning katta kichikligiga qarab tanlaysiz.
Men o'rtacha mo'y qalamni tanladim va sharlarni bo'yashni boshlayman. Demak, asosiy ranglarimiz bu sariq, qizil, ko'k rangdir. Va shuni eslatib o'taman aziz o'quvchilar, juda ham bir qiziqarli usullardan biri bu. Agar uyingizda bo'lsa, milki degan qalamlardan foydalanishingiz mumkin. Bu esa milki qalamdan foydalanish akvarel kraskasini tarqab ketmasligini ta'minlab beradi va rasmingiz chiroyli chiqadi. Mana sharlarimizni chetini chizib olamiz. Milki degani yog'liq qalam deganidir. Men sizlarga tezkor ko'rsatayotganim uchun milkidan foydalandim, sababi ranglarni tarqab ketmasligi uchun. Va qolgan qismini rang chiqargandan keyin chizib olamiz. Demak, birinchi sharimiz sariq rangda bo'ladi. Aziz o'quvchilar, bo'yash davrida birdaniga to'q rangga bo'yab yubormang. Albatta, palitradan unumli foydalaning. Palitra deb nima aytiladi aziz o'quvchilar? Palitra bu ranglarni chiqarish taxtachasi deyiladi. Avval och rangda shar yuzasini bo'yab olasiz. Mana birinchi sharimizni bo'yab oldik. Ana endi ikkinchi sharimizga o'tamiz. Ikkinchi sharimiz qizil rangda. Aziz o'quvchilar, mo'y qalamlashtirayotganda qo'rqmasdan ishlashga harakat qiling. Albatta, rasmingiz chiroyli chiqadi va mo'y qalamni juda ham botirib yubormang. Mayinlik bilan bo'yashga harakat qiling. Mana endi sharlarimiz uchrashgan joyi, ya'ni sariq bilan qizil rangning uchrashgan joyida sabzarang hosil bo'ladi. Ya'ni zarg'aldoq rang. Va uchinchi sharimiz ko'k rangdan iborat bo'ladi. Bu sharni ham och rangdan boshlab sekin asta bo'yashni boshlaymiz. Akvarel bilan ishlash jarayonida mo'y qalamni suvlab turing. Mana ko'k bilan qizil uchrashgan joyi hosil rang paydo qildi. Ana endi oxiringi qismimiz. Sharlarni och to'q joylarini bo'yab chiqamiz. Mana aziz o'quvchilar,
Sharlar misolida biz ranglarni bir-biriga qo'shishni o'rganib oldik. O'ylaymanki, sizniki ham xuddi shunday chiroyli chiqqan. Ana endi uy vazifalari belgilab olamiz. Mustaqil bajarish uchun topshiriqlar. Darslikdagi birinchi mavzuni o'qib o'rganasiz va amaliy ishda esa havo sharlarini chizib, bo'yab qo'yasiz. Shuning bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. EduMarket platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. EduMarketdan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring: ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing, login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang, tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting. O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin: ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing. Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi o'ng tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'laqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, sizlar bilan ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Yangi darsligimiz, ya'ni 5-sinf yangi darsligi nashridan chiqdi, qo'lingizga oldingiz. Xudo xolasa, mana shu yangi darsligimiz bilan sizlar bilan yangi mavzularni, yangi bilim ko'nikmalaringizni birgalikda amalga oshiramiz degan umiddaman. Bugungi darsimiz, yangi mavzumiz, yangi kitobdan, ya'ni bugungi yangi mavzu sifatida mehnat jarayonini tashkil etishda texnika va texnologiyalarning o'rni va roli. Bugun amaliy mashg'ulotda sizlar bilan qalamni yasashni rejalashtiramiz. Xalq hunarmandchiligi har bir xalqning o'zini madaniy boyligi, tarixi, o'tmishi, qadriyatlarini aks ettiruvchi kasblarning majmui hisoblanadi. Biz bilamiz, bizning xalq hunarmandchiligimiz azaldan ancha oldingi asrlarga borib taqaladi. Demak, biz qadimgi milliy merosimizni avloddan avlodga o'tkazishimizga sizdek yoshlarni tashabbus ko'rsatib, mana shunday bilimlarni olishingizni, sizlardan shijoatli bo'lishingizni so'rab qolar edim. Keling, endi bugungi mavzuni yanada chuqurroq o'rganamiz. Mashinasozlik sanoati bu bugungi mavzuyimizda umuman olganda darsligimizda mehnat faoliyatini tashkil etishda texnologiyalarning o'rni, texnologiya hozirgi kunni texnologiyasi tasavvur eta olmaymiz. Demak, har bir qiladigan ishimizni albatta biron bir asbob uskuna jihozlardan foydalanishda zamonaviy texnikalardan foydalanib kelamiz. Qarang, endi e'tibor qarating, slaytimizda mashinasozlik sanoati va uning barcha tarmoqlaridagi taraqqiy etishi, ishlab chiqarishning mexanizatsiyalashtirilishi va avtomatlashtirilishi yog'och va metalga ishlov berish sohasidagi ishlarning takomillashishiga va tarmoqlanishiga katta ta'sir ko'rsatmoqda. Demak, har bir sohada avtomatlashtirish, mexanizatsiyalashtirish rivojlangani sari bizning o'sha bajaradigan har qanday ijtimoiy sohami, sanoat sohasida ham o'zgarishlar yuqori cho'qqilarga o'tib boraverar ekan. Demak, mexanizatsiya so'zini ta'rifini aytib o'tamiz. Mexanizatsiya so'zi inglizcha so'zdan olingan bo'lib, mexanizatsion, mexanizatsiyalashtirish ma'nosini bildiradi. Bu ishlab chiqarish va texnika taraqqiyotining asosiy yo'nalishlaridan biri hisoblanib, sanoat ishlab chiqarishida va davlat hayotida boshqa sohalarda turli mexanizmlardan foydalanish, qishloq xo'jaligi bormi, sanoat sohasi bormi, mexanizatsiyalashtirish va avtomatlashtirishda keyingi paytlarda juda oldinda rivojlanib bormoqda. Mexanizatsiyaning ijtimoiy iqtisodiy samarasi ishlab chiqarish usuliga bog'liq. Darhaqiqat, mexanizatsiyalashtirish uning o'sha sohaning qanday sohaga bog'liligiga bog'liq. Misol uchun olaylik, qishloq xo'jaligi sohasi. Qishloq xo'jaligidagi paxta terimlarida inson qo'li bilan paxtani yetishtirish hamda uni hosilini yig'ib olish inson kuchi bilan bajarilgan. Hozirgi kunga kelib zamonaviy
kombaynlar, bundan tashqari avtomatlashtirilgan yarim avtomatli avtomobillarning yuksak rivojlanishi natijasida hozirgi kunda inson kuchini yengillashtirish va samarali sifatli hosil olish hozirgi kunda rivojlanib bormoqda. Keling, endi mexanizatsiyalashtirishning darajalarini ko'rib chiqamiz. Mexanizatsiyalashtirishning 3 darajasi mavjud. Ya'ni oddiy, o'rta va murakkab. Oddiyga qisman mexanizatsiyalashtirish kiradi. Bunda bajariladigan ishni mashinalar yoki mexanizmlar yordamida qo'lda amalga oshiriladi. Hozir sizga ko'rsatib o'taman amaliy mashg'ulotda, ya'ni birinchi qisman mexanizatsiyalashtirish darajasiga biz amaliy mashg'ulotda asbob uskunalar, zamonaviy elektro drill, elektro parmalash stanogi, ya'ni shunga o'xshash qo'l bilan bajariladigan zamonaviy texnikalar bilan biz amaliy mashg'ulotni bajaramiz. Bu birinchi darajasiga misol tariqasida olsak bo'ladi. Murakkab mexanizatsiyalashtirish. Ishchi tomonidan mahsulotni ishlab chiqarish jarayonida mashinalarni bajarilishining boshqarilishi. Bu yerda ma'lum bir avtosanoat korxonasini misol qilib olsak bo'ladi. Bu yerda avtomobil ishlab chiqarishda kuzovining bir qismini ikkinchi qismiga qo'yib, uni ma'lum bir tokirlik ishlarida amalga oshirishda yarim avtomat ishlari amalga oshiriladi. Ya'ni yarim robot avtomatlashtirilgan mexanizmlardan foydalaniladi. Uchinchi darajamiz esa avtomatlashtirilgan, bu murakkabroq avtomatlashtirish darajasi hisoblanadi. Ishlab chiqarishni mexanizatsiyalashtirishning eng yuqori darajasi bo'lib, unda malakali ishchi avtomatlashtirilgan mashina va mexanizmlar orqali faqat ishlab chiqarish jarayonini tashkil etadi va boshqaradi. Bu yerda oddiygina bir robototexnikani misol qilib olsak bo'ladi. Ya'ni robotlar hozirgi kunda kelib turli xil robotlar chiqib ketgan sanoatda, ishlab chiqarish sanoatida va bundan tashqari turli xil korxonalarda biron bir mahsulotni ishlab chiqarishdan oldin faqat inson avtomatlashtirilgan kompyuterni boshqarib turib kerakli ko'rsatmani beradi. Qolgan ishlarni esa avtomatlashtirilgan robotlar bajaradi. Mehnat jarayonini tashkil etamiz. Mehnat jarayonini tashkil etishda avvalambor uni mehnat qoidalariga rioya etish, texnika xavfsizlik qoidalariga amal qilish hamda sanitariya gigiyena talablariga qat'iy rioya qilishimizdan iborat hisoblanar ekan. Texnika so'zi yunoncha texno so'zidan olingan bo'lib, mahorat kabi ma'nolarni anglatadi. Kengroq qilib aytadigan bo'lsak, mahorat bilan bajariladigan ishni texnika deb atasak bo'ladi. Insonning aqli va jismoniy mehnat faoliyatini qo'llaydigan, uning ish faoliyatini osonlashtirishga xizmat qiladigan asbob, uskuna, mexanizm va mashinalar turkumini bildiradi. O'sha texnika so'ziga mana bu qo'l drillimizni, ya'ni elektro drillimizni misol qilib olsak bo'ladi. Chunki biz parmalash uskunasi orqali qo'l yordamida yuqori bosim ostida biz yog'ochga ishlov berar edik, yog'och metalga. Endi esa elektro qo'l drillari hozirgi kunda ustaxonalarda, duradgorlik ishlarida ko'proq foydalaniladi. Bu ham insonning birmuncha ishini osonlashtiradi hamda ishining sifatli chiqishi uchun kerakli bo'lib xizmat qiladi. Texnologiya. Keling, aziz o'quvchilar, avvalambor texnologiya so'zini talqinini tarjima qilaylik. Demak, texnologiya so'zi texnos mahorat, hunar, logos ta'limot, fan degan ma'noni anglatadi. Demak, texnologiya so'zining ma'nosini bilib oldingiz. Mana ko'rishingiz mumkin, avtosanoatda ishlab chiqarilish jarayonlari. Bu yerda mana yarim avtomat ko'rinishdagi sanoat robotlarini inson yordamida avtomobillarni ishlab chiqarish rasmi ko'rsatilgan. Keling, endi aziz o'quvchilar, bugungi mavzuimizga oid bo'lgan kerakli atamalarning inglizcha nomlanishini aytib o'tamiz. Texnologiya so'zi technology degan ma'noni bildiradi ingliz tilida. Ya'ni texnologiya technology. Barakalla aziz o'quvchilar. Texnika so'zi teknik. Qaytaramiz aziz o'quvchilar, teknik. Bu texnika so'zini bildiradi. Keling, endi aziz o'quvchilar, amaliy mashg'ulotimizga o'tamiz. Amaliy mashg'ulotni boshlashimizdan oldin albatta ishchi fartugimizni taqib olib, bugun sizlar bilan amaliy mashg'ulotda texnika, yarim texnika, inson qo'li bilan bajariladigan kundalik ehtiyojimiz ustaxonalarda, ya'ni duradgorlikda ishlatilinadigan texnika asboblaridan foydalanamiz. Bugun biz uchun kerak bo'ladi ishimizga, ya'ni yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, qo'l drilli kerak bo'ladi, elektro drillimiz
o'lchash rejalash asbobimiz linika kerak bo'ladi. Bundan tashqari taglik yopishtirishimiz uchun tuva yilimimiz va yarim tayyor detallarimiz, yog'och birikmalarimiz kerak bo'ladi. Biz ishni boshlashimizdan oldin ish qurollari, bundan tashqari yog'ochlarning turlari haqida yana kelasi darslarimizda chuqurroq tushuntirib o'tib ketamiz. Bu yerda bizga asosan yumshoq yog'ochlardan foydalanish muhimroq, chunki bizda amaliy mashg'ulotlarimizda ko'proq yumshoq yog'ochlardan foydalaniladi. Demak, biz bugun darsimizga noodatiy ravishda mana shunday kichik yog'och bo'laklarini tanlaymiz, ya'ni 10 santimetrdan iborat bo'lgan 3×4 o'lchamdagi yog'och bo'lagini olamiz va yuqori qismiga esa ma'lum o'lchamdagi 1.5×1.5 o'lchamdagi yog'och bo'lagimiz kerak bo'ladi. Rejalash asbobimiz yordamida 10 santimetr o'lchamda buni belgilab kesib olamiz. 4-sinfda, 3-sinfda o'tgan texnologiya darslaringizda ustozlaringiz sizlarga texnika xavfsizlik qoidalarini tushuntirib o'tishgan. 5-sinfda esa yanada ham hushyorroq bo'lib, amaliy mashg'ulotlarimizda ko'proq texnika xavfsizlik qoidalariga rioya etishimiz zarur. Demak, 10 santimetr o'lchab oldim. Endi buni sekinlik bilan kesib olamiz. Kesayotganingizda yog'ochga nisbatan arramiz vertikal yo'nalishda kesishi kerak. Mana kesib oldik. Kesilgan joyini albatta sal ishimiz sal sifatliroq chiqishi uchun qum qog'oz o'rnatilgan ish qurolimizdan foydalanamiz. Ikkala tomonini ham yaxshilab tekislab olamiz. Mana endi ushbu kesib olingan yog'och bo'lagimizni asos sifatida ishlatadigan yog'och bo'lagimizga ustiga qo'yib o'lchab olamiz. Ya'ni 10 santimetr uzunlikda bo'lishi kerak. Mana chizib oldik. Endi buni ham xuddi shunday ehtiyotkorlik bilan qo'l arramiz bilan kesib olamiz. Maktab o'quv ustaxonalarida albatta yog'ochni qisib turish uchun maxsus iskanjalarimiz mavjud. Shu iskanjalar yordamidan foydalanishimiz mumkin. Yog'ochni mahkam qisib turishda hamda sifatli kesishimizda yordam beradi. Mana aziz o'quvchilar, kesib oldik. Endi yuqorida qilgan ishimizni yana takrorlab, uni tekislab olamiz. Ish o'rnimizga e'tibor qaratishimiz kerak. Ortiqcha detallarni olib qo'yishimiz kerak, chunki ishlayotganimizda kesayotgan detalimizni qismlari uchib ketishi mumkin, bironta joyga tegmasligi uchun shu jihatlarga e'tibor qaratishimiz kerak. Demak, kesib oldik. Yilimlashdan oldin keyingi bosqichga o'tamiz, ya'ni bu yuqorida aytganimdek, qo'l dirili yordamida maxsus o'lchamda qalamimiz sig'ishi uchun teshiklar o'yib olamiz. Buning uchun o'lchamda tekisroq ikkita bo'lakka ajratib olamiz, ya'ni 10 santimetrni ikki bo'lakka bo'lganimizda markaz qismi 5 santimetrga to'g'ri keladi. Demak, 2.5 santimetrdan biz ikkita uya ochishimiz zarur. Shunda ikki tomonlama o'lchami bir xil o'lchamda chiqadi. Mana ko'rib turganingiz, chizib oldim, markaz qismi hamda ikkita tomonidan markazlar o'lchab oldim. Mana shu markazimizni belgilab olib, shu yerdan qo'l dirilimiz yordamida uyni ochamiz. Yeah.
Mana ko'rib turibsiz, drillimizni ishlash ishchi qismi kattaligiga qarab, uni o'lchamiga qarab biz teshikni ochishimiz kerak. Agar ish qurolimiz, ya'ni ish drillimiz ishchi qismi, ya'ni parmasi qanchalik kichkina bo'lsa, unga teshik kattaroq ochish uchun kattaroq parmani o'rnatishimiz to'g'ri keladi. Chunki uni qisqish qismi, ishchi qismi hamda dasta qismi mavjud. Ishchi qismi dastasidan uni ochib, kerakli bo'lgan o'lchamdagi parmalash ishchi qismini joylashtirishimiz kerak. Hozir ko'rganingizdek, kichikroq uya bo'lganligi uchun qo'l drillimizni ishchi qismi eng katta razmerini qo'yilganligi uchun bu o'lchamdagi teshik ochishimizga birmuncha kichiklik qilyapti. Shuning uchun ichki teshigini yanada kengaytirib olamiz. Mana aziz o'quvchilar, teshigimiz kengroq ochildi. Bunga qalamimizni solib ko'ramiz. Ko'rib turibsiz, hali ham ozroq yonlaridan olishimiz kerak. Ishimizni davom ettiramiz hamda ehtiyotkorlik bilan kengaytirib olamiz. Endi tekshirib ko'ramiz. Mana aziz o'quvchilar, qalamdonimizni deyarli qo'yish qismi bitib qoldi. Xuddi shu ishimizni ikkinchi nuqtamizda ham amalga oshirib olamiz. Ishimiz bitganidan keyin biz yog'och ilmi orqali buni tagligimizga yopishtirib olamiz. Yelimni surtishda albatta me'yor talablariga amal qilamiz. Kerakli bo'lgan yelimimizni ortiqchasiz va kam surtmasdan me'yorda surtib, tagligimizga yopishtirib olamiz. Qalamdonimizni yog'ochni chiroyli turishi uchun lak, bo'yoq yordamida siz unga dizayn jihatidan pardozlashingiz mumkin. Bu ham sizga uzoqroq xizmat qilish uchun yordam beradi. O'quvchilar, qalamdonimiz tayyor bo'ldi. Bu oddiy, sodda, uy sharoitida bajara oladigan qalamdonimiz edi. Siz bundan tashqari polimer materiallaridan, ya'ni oddiy ichimlik idishidan ham xuddi shunday ko'rinishdagi qalamdon yasashingiz mumkin. Bu sizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Hattoki uy sharoitida bu detallarimizni, yarim tayyor mahsulotlarimizni topsangiz bo'ladi. Endi esa sizlarga bugungi mavzumiz yuzasidan topshiriqlarni berib o'taman. Mustahkamlash uchun savol va topshiriqlar. Texnika va texnologiya deganda nimani tushunasiz? Demak, bugungi sizga yangi mavzumizdan yangi atamalar, yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, mexanizatsiyalashtirish, avtomatlashtirish, texnologiya so'zi, texnika so'zi va bundan tashqari xalq hunarmandchilikdagi turli xil kasb turlarini siz o'sha ixtisoslik kasb turlarini daftaringizga yozasiz. Manbalardan foydalanib o'z fikringizni asoslab yozing. Chunki bugungi o'tgan mavzuyimiz sizda qo'lingizga tegadigan yangi darsligimizda asosiy ma'lumotlari aks ettirilgan. Shuning bilan bugungi darsimizdan xoyasiga yetdi. Xayr, sog' salomat bo'ling.